Xayrli kun! Bugun sizlarga Knauf kompaniyasi uchun amalga oshirilgan yana bir loyihamizni ko'rsatamiz. Dafna yana bir bor qiziqarli vazifani bajardi. Biz ish joyini maksimal darajada qulay va funksional qiladigan новый stil innovatsion mebellaridan foydalangan holda ofisni bezatdik. O'ylangan minimalizm yo'lidan borib, siz ish va muzokara joylarini ortiqcha detallarsiz stollar bilan jihozladingiz. Muzokara xonalari uchun katta stol yuzalari va texnika uchun o'rnatilgan ulagichlari bo'lgan modellar juda mos keldi. Ish joylari balandligi bo'yicha sozlanadigan stollar bilan yanada qulayroq bo'ldi. Endi o'tirib ham, turib ham ishlash mumkin. Hujjatlarni saqlash uchun suriladigan eshikli pastki shkaflardan foydalandik. Ularning ba'zilari bo'shliqni qulay to'ldirib, to'siq vazifasini ham bajaradi. Barcha ish o'rinlari esa Journey kreslolari bilan jihozlangan. Bu belni qo'llab-quvvatlaydigan va kun davomida yuklanishni kamaytiradigan yengil sozlanadigan zamonaviy model. Dafna loyihani to'liq amalga oshirishda davom etmoqda va biz buni kompaniyangiz uchun mamnuniyat bilan bajaramiz.